23 sentyabr Namangan Jidda yo'nalishi bo'yicha kelgan Umra ziyoratchilarimizdan mehmonxona haqidagi fikrlarini so'raymiz. Assalomu alaykum hoji-onalar. Mana biz Umra nimasiga keldik. Sharoitlar yaxshi, tana-jonlari sog' bo'lsin. Rosa ham yaxshi, ovqatlar yaxshi, milliy taomlar o'zbek, shirin. Maza qilib yuribmiz. Umra nimalarni bajarib. Hoji-onalar, hammalarimiz yaxshi yuribmiz. Bitta sharoitlar hammasi yaxshi. Milliy taomlar, issiq cho'ylar, yotoqxonalarda issiq sovuq suvlar yetarli. Hamma sharoitlar yaxshi. Assalomu alaykum hoji-onalar. Bu yerdagi sharoitlar juda ham yaxshi. Oziq-ovqatlari zo'r, o'zimizga milliy taomlar. Oshpazlarga ham rahmat, ellik boshlarga ham rahmat.